2010-yili ishga tushgan Turkiyada va chet ellarda bir necha zavod bilan tijorat aloqasi bo'lgan shirkat oldingi oy Xitoy bilan bo'lgan tijorat aloqasini oxirlashtirdi. Bunun bilan birga Demak uskuna shirkati hamkorlashgan shirkatlarning va yurtdoshlarning qo'llab-quvvatlashiga erishdi. Xabar agentligining bergan axborotlariga asoslanganda, Demak uskuna shirkatining Xitoy bilan bo'lgan tijorat aloqasini uzishi bilan birga Turkiyaning har qaysi joylaridan 10 dan ortiq shirkat Xitoy bilan bo'lgan tijorat aloqasini oxirlashtirishni qaror qildi. Şirket boshqaruvchilari bu qarorni Xitoyning Sharq Turkistonga zulm qilishga qarshi ekanligini bildirish uchun berganligini bildirdi. Demak uskuna shirkatining mudiri Kadir Akanji, Demak uskuna nomida Xitoyning Sharq Turkistonga zulm qilishga qarshi ekanligini bildirish uchun tijoriy aloqamizni oxirlashtirdik dedi. Amerika Mudofaa Ministrligi Pentagon Türkiye'nin F-35 uçqunchilarining Amerikadagi mashg'ining to'xtatilganligini uqtirdi. Pentagon vakili Adveris Türkiye uçqunchilarining F-35 mashq uchishi to'xtatilganligini, Türkiye ministrligimi Türkiye uçqunchilarining uçmaydiganligini bildirdi. Yana bir tarafdan Amerika oldingi kunlarda F-35 mashqi uchun Arizona va Floridadagi 42 turk askerini chegaradan chiqarishni qaror qildi. İran Tashqi ishlar ministri Zarif Tehronni idora qilish hech qachon Amerikaga ehtiyoj tushmaydiganligini va davlat bilan munosabatni yaxshilash ko'yida emasligini dedi. Amerika prezidenti Donald Trumpning Eronga qarshi qilganlarni iqtisodiy terrorlik degan Zarif Washington hukumatining buni oxirlashtirish kerakligini bildirdi. Birlashgan Millatlar Tashkiloti bolalarga yordam fondi Yamanda homila va tug'ut sababidan her 2 saatte bir ana ve 6 boğaqning qazo qildiganligini uqtirdi. Birleşken Milletler Yardım Fondining uqtirishida Yamandagi urush yillarning boğaqlarni ojizlashtirib etganligi ve ayollar tug'utlarining intayin xatarlik ekanligini bildirdi. Urush sababidan Yamanning O'rta Osiyoning eng kambag'al davlatlarining biri bo'lib qolganligiga qaraganda, onalar va boğaqlarni Yamanda eng ojizlagan guruhda Eğer ayak analarını tug'ishni qolaylashtirish uchun qilgan ishlari butunlay vayron bo'lish oldida. Davlatda homila va tug'ilayotgan bolalar tufayli har 2 soatda bir ona va 6 boğaq hayotidan ayrilmoqda dedi.